Assalomu alaykum aka-ukalar. Sizlarga qo'limizdan kelgancha rasm ko'rinishda mana shu rolikni tayyorladik. Bozorlarda bo'rdoqchilik uchun, qo'chqor naslga olish uchun qaysi oyoq joylashuvlarini tanlash, e'tibor berish. Mana birinchisi to'g'ri tanlov. Mana qarang, ko'rib turibsizlar, chot kengliklari bir xilda. Figuralik bo'ladi. Bu yuk ko'taradi. Qancha yuk bo'lsa, misol semirsa ham ko'taradi. Bunisi yoysimon, jicha nimasi bo'ladi, egilgan ko'rinib turibdi rasm holatida. Bu baribir yuk ko'targanda, ertaga semirganda jicha bilinib qoladi va nimasi bo'ladi, bo'g'inlarida og'riq bo'ladi. Haligi semirib ketganda baribir kuch keladi-da, kuch oyoqqa tushadi. Uchinchisi sigir oyoqlik deyiladi. Mana bunday orqa jup bo'lib qoladi. Shu qo'zi tanlayotganda shunga e'tibor beringlar. Qarab, masal ko'rib, shu oyoqlari orasi ochiq, tekkizini tanlasalaring ma'qul bo'ladi. Bu hozir bir 20 ga yaqin, xudo xohlasa 20 ga yaqin rolik tayyorladik. Hozir hammasini bir boshdan qo'yib boramiz. Bu birinchi qismi. Qo'llab-quvvatlab kanalimizni like bosib turasizlar, duo qilib turasizlar. Shogirdlarimiz, aka-ukalarimiz qo'limizdan kelgancha yordam berib turamiz. Qo'y tanlashda adashmaslik uchun e'tibor beradigan jihatlarni chiqarib turamiz.